Mana ustalar. Tashlayapti ustalar. Qani, Azamat? Dostonbek, Arslan. Mana shogirdlar. Mana shu ikki etaj uyda olganmiz. Ha, G'ulom aka. Mana. Azamat aka, bitta qarab oling aka. Mana shu yerlarda mana uryapti mana. Ishchilarga ozodlik berilsin! Ishchilarga ozodlik berilsin! Ishchilarga. Birinchi etaj, ular ikkinchi etajga ishlayapti. Hozir mana yerlar bor. Hozir mana yerlar uriladi. Mana bu yerlar uriladi nasib. Tayyor bo'lgandan keyin yana qo'yaman hali mana shu uyda общий remontini. Mana повар imiz. Va kaminaga kamtarin старший малярчик.